Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Gruppamizga Toshkentdan Kamoliddin akamiz bitta nabor buyurtma qildi, tayyor bo'ldi. Buni bitta qadarka qiladigan. Uka menga chiroyli qilib chopqisi ham bo'lsin ichida, 3 ta chiroyli zanglamaydigan oshxonada ishlatadigan pichog'i bo'lsin dedi. Bitta go'shtlar to'g'raydigan pichog'ini qilib berdik. Lezvalarga chiroyli qilib mana rasmlarni tushirib orqasiga Dilmurod akaga Kamoliddindan esdalik deb yozib berdik. Mana bu pichoqlari ham мощный ishlangan, marjonlari bor tepasida, qalin materialdan qilganmiz. Ruchkasi tekstali, lezvasi klapan materialdan bo'lgan. Bunisi ham xuddi ishlatadi. Bemalol ishlataverasizlar bu pichoqlarni. Bitta qatmoni bo'ldi. Bitta reles materialdan ishlangan boltamiz, ruchkalari chinordan bo'lgan, gullarni o'yib juda мощный qilib qo'yganmiz. Lezvalarga chiroyli qilib rasmlarni tushirib boltasiga ham yozib berdik. Yozib berish xizmatlarimiz bepul bo'ladi. Bitta cho'qqisi yorma qilib ishlangan. Suvaylarga qaytmaydi. Pichoqni o'rnida ham ishlataverasizlar. Kimga shunaqa chiroyli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Narxi 3 400 ming so'm. Buni dollarga aytsak, ko'pchilik senlar dollarga savdo qilasan deyapti. Yo'q, biz so'mga savdo qilamiz. Reaksiyalarini sinab ko'ramiz. Мощный kesadi. Bu pichog'i ham mana zo'r kesadi. Hammasi shunaqa kesadi. Pichoqlari zanglamaydi. Suv bilan qolsa ham zanglamaydi. Endi to'xtab turing do'stim. Bitta suvga ham, bakalashiga ham nima qilib beramiz mana. Alhamdulillah. Suv bilan qolsa ham zanglamaydi pichoqlar. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib ketish esdan chiqmasin.